Qorlar yoqqan. Hamma joyi qor. O'rmonni yaqiniga kelib qoldim. Yo'talmay deysan ham. Hammaga bunaqa gripp tekkan. Qor yoqsa, yomg'ir yoqsa ketadi deyishadi. Qarga bu yoqqa yil davomiga qor, sovuq, lekin bu yo'tal bilan shamollash temperatura hech ham ketmaydi. Yosh bolalar ham temperatura, yo'tal, shamollash. Yoqqa borsa, yursa ketadi deyishadi. Qorlar olib chiqamiz, bolalarni aylantiramiz. Progulka deganidek progulka qiladi. Lekin bu shamollash hech ham ketmayapti. Hayronman. Necha toza havoga chiqishyapti.